Voy. O'sha 5tasini skladga taxlab turinglar. Birpas turib boraman yana. Keyin hozir o'zim qo'yaraman. Voy, tavba. Ha, ona, nima qilyapsiz? Hech shu ninadan ip o'tkazolmayapman deb bolam, ko'zim o'tmayapti. Qiynalib ketdim. Hozir men o'zim o'tkazib beraman. Ha, onam, ha, onam, qani beringchi. Oson-ku, oson. Voy, ko'zlarim og'rib, qamashib ketdi. O'tkazolmadim. Hozir mana. Hozir mana qani. 1 2 3. Voy, o'tmayaptimi? Ko'zim o'tmadi, meni ham. Qani, ochkingizni taqib ko'ringchi. O'tmadinga, bola. Qalay? Yarashdimi? Ha, yarashdi. Zo'ra. Adasi, o'tkazib beraymi? Ha. Ishingni qil. Xo'p. O'zimiz o'tkazamiz, a? Hozir mana 1 2 ana. Ana. Mana bo'ldi. Voy, baraka top bolam, rahmat. Qanday o'g'lingiz bor? Siz o'tirib turing, onam. Men hozir. Bismillahirrohmanirrohim. Adasi, rostdan o'tkaza olmadingizmi hozir? Atiydan qildim. Nimaga unaqa qildingiz? Onam qarib qopdilar. Ko'ngillariga tegmasin deb qildim. Ko'zimni nurisan dedilar. Hech tushunmas ekanman.